Qizlar, assalomu alaykum. Xayrli kun. Aksiyamizni keyingisi yana 3 kun davom etadi. Bu safar уходовый seriyadagi produksiyalarda скидка bilan beryapti. Qizlar, 3 kun ulgurib zakaz qilib oling. Buni qanday qilib ko'rasiz? Личный kabinetga kirganingizdan keyin siz корзина ngizga tushasiz. Корзина ga tushib turib, keyin "Выбрать акции" qilasiz. Yo bo'lmasam, nima, "Продолжить" qilsangiz ham chiqaveradi. "Выбрать акции" ni bosganingizdan keyin mana shu yerda "Товар дня" degan раздел ga ko'zingiz tushadi. Mana shu yerga kirganingizdan keyin produksiyalarni скидка bilan ko'ryapsiz. Mana Iseulni kremlari, люксовый seriyadagi One Week Miracle'da дневной, ночной kremlari arzon chiqyapti. Гидрофильное масло Iseulniki arzon chiqyapti. Гель скатка si, qarang, bor yo'g'i 347 so'mdan zakaz qilib oling. Balni yaxshi beradi уходовый seriyadagi produksiyalar, тоник скидка da, патчи, bizni хит продаж bo'lgan ekspert seriyasidagi отбеливающий kremlarimiz, моментально осветляющий скидка da. Undan tashqari bizda mana сияющий effekt beradigan Wedding seriyasidagi krem скидка bilan. Bunaqa цена bo'lmagan, haqiqatda arzon chiqibdi. Beauty Lab seriyasi, SPF faktori bor лето seriyasini kremlari aksiya bilan ko'ryapsiz. SPF 30, антивозрастное и undan tashqari детский скидка bilan kelyapti. Zakaz qilib ulgurib qolinglar, уже skladda qolmasa, bular avtomatически olinadi bu yoqdan. Солнцезащитный стик formasi, mana maska plyonka Iseul seriyasiniki aksiya bilan turibdi. Qizlar, bu yoqda hozir 544 so'mga olyapsiz. 3 kun ichida ulgurib olib qoling, 945 so'm bo'lib ketadi keyin. Hozirgi цена si qimmat. Hozir ulgurib olsangiz, bu yoqda aksiyadan arzon olasiz. Boshqa уходовый seriyalarni ko'rib chiqyapsiz, qizlar. Zakaz qilib olinglar. Mana возраст уже katta bo'lgan opalarga Gardenia seriyasi, keyin mana Biroyal seriyasini ham ko'ryapsiz. Сыворотка, крем для век va mana boshqa уходовый seriyadagi для тела kremlarimiz. Гиалуронка seriyasi скидка bilan turibdi. Легендарный кислород seriyasi, Oxyology seriyasi. Qizlar, ko'rib chiqib, ulgurib zakaz qilib olinglar. 3 kun ishlaydi aksiya. Bugun zakaz qilib qolganlar, ulgurganlar, bugun payshanba. Dushanba kunga tovaringizni olasiz.